3 d sohasiga bir necha daqiqada kirib olish mumkinmi ko'pchilik bu narsaga yo'q deydi lekin men buni yo'lini bilaman 3D Max, maya blender sinema to'rd bular hammasi professional programmalar va bularda professionalchasiga ishlash uchun kamida 3 oydan 1 yilgacha tinmay o'rganish kerak lekin bilasizmi, mana shu 3D programmalari ichida bitta kichkinagina lekin foydali va juda ham oson bo'lgan programma bor bu adop dimension programmasi dimensionga birinchi bor kirganimda shu darajada hayratlanganmanki u nafaqat 3 d sferasida balki butun programmalar orasida men uchun eng oson programma haligacha shunday hisoblanadi sababi dimensionda o'zini tayyor modeli yorug'ligi orqa foni hamda renderi bor dimension haqidagi darsimni alohida bitta qilgim kelmadi sababi uzun va judayam ko'p gapiradigan odamni videolari judayam tez jonga tegadi um, you ou you could you do you you want you you could do so you you do you could, you you want you want him to do you so much you could do anything shuning uchun men darsni alohida alohida pog'onalarga bo'lib chiqdim va o'ylashimcha dars qiziq bo'ladi demak birinchi o'rinda dimension programmasini ochib olamiz ochilgandan keyin bizda mana bunday ko'rinish paydo bo'ladi va mana bu yoqda create new degan narsa bor bu yangi fayl ochamiz va yangi proyekt ishlashimiz uchun mana bu open esa eski proyektlar oldingi bo'lgan narsalarimizni ochib o'shani ustida yana ishlashimiz uchun bizda unaqa narsa yo'q shuning uchun create newni bosamiz create newni bosganimizdan keyin mana bunday oyna hosil bo'ladi va bu yoq'da ko'rib turganinglardek sinema четыре qa, d yo три dmga o'xshab qiyin narsalar yo'q hamma narsa tushunarlidek tuyulib turibdi birinchi o'rinda misol uchun sferani olamiz va bu yoqqa tort u yoqqa bu yoqqa yugurtirishimiz mumkin uzoqqa qilsak uzoqqa ketib qoladi va ikkinchisi kub yoki bo'lmasam silindr yoki bo'lmasam bular hammasini o'rniga mana bu yoqda tekst turibdi tekstga bosishimiz mumkin va mana e. bu tekstni bu yoq'da o'ng tomonimizda har xil nastroykalari bor sozlamalari va bu yoqqa mana bu joyga xohlagan narsalarimizni yozishimiz mumkin bu farqi yo'q va pastda modellar bo'limida bizda mana bunaqa ichimlik uchun idishlarimiz bor bularni hammasi oldindan uje render qilinib bo'lingan ularga shunchaki material qo'yish kerak yoki qandaydir logotip qo'yishimiz kerak va shu bilan tugaydi ko'rib turganinglardek bu yerda ishlab chiqarish uchun deyarli hamma hamma modellar mavjud hattoki banan ham да oddiy banan demak ushbu darsimizda tekst har xil modellar va har xil ishlab chiqarish uchun kerak bo'lgan reklama uchun kerak bo'lgan narsalar borligini ko'rib chiqdik keyingi darsimizda mana bu chekkadagi instrumentlarimiz ya'ni sozlamalarimiz nima uchun kerakligini tushuntirib o'taman